ushbu darsimizda kardiometslarning qanday qilib harakat potensiali hosil qilish haqida ma'lumot beraman kardiometsitlar bu qanday hujayralar kardiometslar yurakning miokard qavatida joylashgan hujayralar mana shu kardiometslarning uyushgan holatda qisqarishi orqali yurak o'z bo'shlig'idagi qonni qon tomirlariga haydab chiqaradi yurak miokardini ya'ni mana bu kardiometslarni mikroskop ostida kattalashtirib qaraydigan bo'lsak sarkomerlarni ko'rishimiz mumkin mana bu sarkomer ya'ni sarkomerning sxematik tasviri sarkomer bu nima sarkomer bu mushak hujayralarining ya'ni kardiometitlarning struktur funksional birligi sarkomerning tuzilishini va faoliyatini o'rganish orqali biz kardiometitlarning va mushak hujayralarining qanday qilib qisqarishini bilib olishimiz mumkin xo'sh sarkomer qanday tuzilmalardan tuzilgan sarkomer mana bu ikki chetidagi chiziqlardan ya'ni z plastinkalardan va z plastinkalarga birikib turgan mana bu aktin oqsillaridan mana bu oqsillardan va markaziy sohada joylashgan mana bu miazin oqsillaridan tuzilgan yoki bo'lmasa miazin hamda aktin filamentlari deb ham atash mumkin aynan mana shu miazin oqsillarining aktin oqsillari bo'ylab z plastinkaga harakatlanishi orqali sarkamer qisqaradi va mana bunday ko'rinishga ega bo'ladi mana bu bizda qisqargan holatdagi sarkomer qisqargan holatdagi sarkomer qisqarmagan holatdagi sarkomer bilan uning umumiy uzunligi va miazin hamda zet plastinka o'rtasidagi masofa va aksin oqsillari orasidagi masofa bilan farqlanadi demak qisqarish mana shu holatga olib keladi sarkomerda sarkomerning qisqarishiga olib keluvchi asosiy omil bu kalsiy ioni kalsiy ionining sarkomerga ta'sir qilishi natijasida bizda qisqarish yuzaga keladi lekin sarkomer qisqarishi uchun hujayra sitoplazmasida ko'p miqdorda kalsiy ionlari to'planishi kerak buning uchun esa kardiometidlar harakat potensialini hosil qilishi kerak ana shunda hujayra ichida kalsiy ionining miqdori keskin ortadi lekin kardiometsdlarda harakat potensiali qanday sodir bo'ladi keling uni birgalikda hozir ko'rib chiqamiz buning uchun men bo'sh joy ochib olaman ya'ni bo'sh maydon ochib olaman va kardiomets qanday qilib harakat potensiali hosil qilishini tushuntirishga harakat qilaman buning uchun men vertikal hamda gorizontal o'qlarni thizib olishim kerak va bu orqali harakat potensialini grafik ta'svirini ifodalashga harakat qilaman mana bu vertikal o'q bizda membrana potensialini ifodalaydi va uning birligi millivoltlarda o'lchanadi va mana bu kesishgan nuqtamiz bizda nol millivolt mana bu gorizontal o'q esa bizda vaqtni ifodalaydi ya'ni vaqtni bildiradi kardimiosit hujayrasida harakat potensiali hosil bo'lishida asosiy harakatga kiluvchi ionlar bular kalsiy natriy hamda kaliy ioni agar hujayra membranasi faqatgina kalsiy ioni uchun o'tkazuvchan bo'lganda hujayra membranasining membrana potensiali 123 yuz yigirma millivoltga teng bo'ladi plyus bir yuz va uni mana bu o'qda taxminan mana shu eyda belgilashimiz mumkin agar hujayra membranasi faqatgina natriy ioni uchun o'tkazuvchan bo'lsa u holda hujayra membrana potensiali plyus oltmish yetti millivoltga teng bo'ladi demak u deyarli 123 ning yarmi ma, va mana shu joyda joylashgan bo'lishi mumkin va agar hujayra membranasi faqatgina kaliy ionini o'tkazsa keling uni boshqa rangda chizib olsam aytaylik ko'k rangda bo'lsin u holatda hujayra membranasining potensiali minus 92 ikki millivoltga teng bo'ladi va uni mana bu vertikal o'qda mana shu joyda belgilash mumkin nega men bularni belgilab olyapman karde harakat potensialini grafik chizmasini chizayotganda aynan mana shular orqali mo'ljal olishim oson bo'ladi karde metslarda va umuman harakat potensiali hosil bo'lishida membrana potensialining qiymati manfiydan musbatga va musbatdan manfiyga o'zgarishi mumkin hujayra membrana potensialining manfiydan musbatga qarab o'zgarishi ya'ni bu jarayon depolarizatsiya deyiladi depolarizatsiya xuddi shu jarayonning aksi ya'ni hujayra membrana potensialning musbatdan manfiyga qarab qiyshiq chiziq bo'lib ketdiku manfiyga qarab intilishi ya'ni uning qiymatining pasayishi repolarizatsiya deyiladi repolarizatsiya ana endi kardio hujayra membranasiga to'xtaladigan bo'lsak kardio miatsit hujayra membranasining mana bu sxematik tasviri kardiomiositning hujayra membranasi asosan kaliy ionlari uchun o'tkazuvchan mana bu nga o'xshab qolibdi va hujayra membranasida maxsus kaliy uchun kanallar bor hujayra ichida kaliy ionlarining konsentratsiyasi yuqori bo'lganligi uchun u hujayradan tashqariga chiqishga harakat qiladi kaliy ioni hujayradan tashqariga chiqyapti va buning natijasida hujayra membranasi manfiy membrana potensiali qiymatiga ega bo'ladi membrana potensialining qiymati aniqlanishicha minus to'qson millivoltga teng minus to'qson millivolt va hujayra membranasi tinch holatida mana shu membrana potensial qiymatiga ega bo'ladi mana bu sxematik tasvirga e'tibor beradigan bo'lsak mana bunday tirqishlarni ko'rib turibmiz va bular tirqishli birikmalar deyiladi tirqishli birikmalar orqali kardiomotsit hujayrasi qo'shni kardiomisit hujayrasi bilan o'zaro bog'langan bo'ladi va ular orqali ionlar hamda moddalar almashinib turadi hujayra membranasi ya'ni qo'shni hujayra membranasi depolarizatsiyaga uchragan vaqtda hujayra ichidagi natriy hamda kalsiy ionlari mana shu tirqishli birikmalar orqali hujayra ichiga kiradi va hujayra ichida asosan natriy hamda kalsiy ionlari o'tadi mana bu tirqishlar orqali va bu orqali hujayra membrana potensialining qiymati ko'tariladi ya'ni musbatlashadi hujayra membrana potensiali minus yetmish millivoltga yetganda hujayra devorida o'ziga xos bo'lgan o'zgarish sodir bo'ladi ya'ni qanday buni ifodalash uchun keling mana bu yozuvlarni o'chirib tashlasam ham bo'ladi ularni bilib oldik mana bu kalsiy ham va natriy yozuvini ham o'chirib tashlayman bo'sh joy hosil qilish uchun hujayra membrana potensiali minus yetmish millivoltga yetganda hujayra devorida joylashgan natriy kanallari ochiladi bular oddiy kanallar emas bular voltajga bog'liq natriy kanallari mana shu kanallarning ochilishi natijasida hujayra ichiga juda ko'p miqdorda natriy ionlari kiradi bilamizki hujayra tashqarisida natriy ionlarining konsentratsiyasi yuqori va shu sababli ular hujayra ichiga harakatlanadi hujayra ichida juda ko'p miqdorda natriy ionlari yig'ilishi natijasida hujayra membrana potensiali qiymati keskin ko'tariladi hujayra membrana potensiali keskin ortyapti va u hujayra membrana potensiali plyus yigirma millivoltga yetganda mana bu natriy kanallari yopiladi keling yozib qo'yaylik va mana bu kanallar bizda valtajga bog'liq kanallar valtajga bog'liq kanallar hujayra membrana potensiali plyus yigirma millivoltga yetganda mana shu kanallar yopiladi keling uni yaqqol ifodalash uchun mana bu natriyni o'chirib tashlaymiz va mana bu kanallarni yopiq holatga o'tkazamiz xuddi shu vaqtda ya'ni hujayra membranasi plyus yigirma millivoltga yetganda hujayra devorida o'ziga xos boshqa bir kanallar ochiladi ularni ifodalash uchun keling mana bu chizmamizni yoniga ko'chirib olib chizsam jarayon ketma ketligini bosqichma bosqich tasavvur qilishimiz mumkin buning uchun uni ko'chirib olishimiz kerak hujayra membrana potensiali aytib o'tganimdek plyus yigirma millivoltga yetganda hujayra devorida joylashgan boshqa bir kaliy kanallari ochiladi bu kaliy kanallar mana bu kaliy kanallardan farq qiladi va ular voltajga bog'liq kaliy kanallari deyiladi va ular ham hujayra ichidagi kaliy ionlarini hujayradan tashqariga chiqaradi demak bular ham bizda voltajga bog'liq kanallar hujayra ichidan kaliy ionlari chiqib ketyapti va shuning uchun bizda membrana potensialining qiymati kamayadi hujayra membrana potensiali taxminan +5 besh millvoltgacha kamayadi xuddi shu holatda hujayra membranasida joylashgan boshqa bir kanallar ochiladi bu kanallar valtajga bog'liq kalsiy kanallari valtajga bog'liq kalsiy kanallari ochilgandan keyin hujayra ichiga ko'p miqdorda kalsiy ioni kiradi va hujayra ichida kalsiy ionining miqdori ortib ketadi mana bu kalsiy hamda kaliy kanallari dastlabki holatda ham bor biroq ular nofaol holatda edi va shuning uchun uni yozmagan edim chunki adashtirib yuborish mumkin va mana bu kaliy kanallari ham dastlabki holatda ham bor ular ham nofaol holatda turibdi hujayra ichiga kalsiy ionlari ko'p miqdorda kirib kelyapti va bu o'z os o'zidan hujayra membrana potensialining qiymatini ortishiga olib kelish kerak edi lekin xuddi shu vaqtda hujayra ichidagi kaliy ionlari hujayradan tashqariga chiqib ketyapti bu hujayra membrana potensialini o'z os o'zidan kamayishiga olib kelish kerak lekin ikkala jarayon bir vaqtda bo'layotganligi uchun membrana potensiali qiymati o'zgarmay davom etadi ma'lum bir vaqt o'tgandan keyin mana bu kalsiy kanallari faoliyatini to'xtatadi keling uni tasvirlash uchun mana bu chizmamizni yoniga ko'chirib olaman xuddi avvalgidek va kalsiy kanallari yopiladi demak hujayra ichiga kalsiy kirishi to'xtaydi va mana bu kanallar nofaol holatga o'tadi ya'ni yopiladi kalsiy kanallari yopildi bu vaqtda mana bu kaliy kanallari hali ham aktiv ya'ni faol holatda hujayra kaliy ionlari tashqariga chiqib ketyapti va shuning uchun ana endi hujayra membrana potensialining qiymati keskin kamayadi lekin mana shu kamayish minus to'qson millivoltgacha davom etadi chunki hujayra membrana potensiali yana qayta minus to'qson millivoltga yetganda mana bu valtajga bog'liq kaliy kanallari yopiladi keling ularni ham yopib olaylik mana bu kaliy kanallari yopilyapti va ular orqali ionlar o'tkazilishi to'xtatilyapti kanallar yopildi va diqqat bilan e'tibor bering bizda mana bu chizmamizda dastlabki holatga o'xshash holat hosil bo'ldi va bundan ko'rishimiz mumkinki hujayra membrana potensiali yana tinchlik holatiga keldi va hujayra endi keyingi harakat potensiali hosil qilishi uchun tayyorgarlik ko'rish kerak e'tibor bering mana bu grafik tasvirda mana bu chizmada ya'ni harakat potensiali hosil qilish chizmasida o'ziga xos davrlarni ajratish mumkin bular mana bu membrana potensiali tinchlik holatda saqlanishi to'rtinchi davr deyilsa harakat potensiali hosil bo'lish davri nolinchi davr va mana bu yerda kaliy ionlarining dastlabki ochilish davri birinchi davr va mana bu kalsiy ionlarining hujayra ichiga kirishi va kaliy ionlarining bir vaqtda hujayradan tashqariga chiqishi ikkinchi davr va kalsiy ionlari yopilgandan keyin faqatgina kaliy ionlari hujayradan tashqariga chiqishi hisobiga membrana potensialining kamayishi uchinchi davr deyiladi va yana bu to'rtinchi davrga davom etadi mana bu ikkinchi davrni plato davri deb ham atashadi plato e'tibor bering mana bu nolinchi davr harakat potensiali hosil qilish davri ya'ni fazasi bu tez harakat potensiali hosil bo'lish davri deyiladi nega bunday mana bu harakat potensiali hosil bo'lishini pesmeker hujayralaridagi harakat potensiali hosil bo'lishiga nisbatan taqqoslaganimizda mana bu kardemats harakat potensiali hosil bo'lishi juda ham tez sodir bo'ladi va shuning uchun uni tezkor harakat potensiali davri deb ataymiz bundan xulosa qilishimiz mumkinki kardimetslarda harakat potensiali yuqorida ko'rib o'tganimizdek sodir bo'ladi va buning natijasida hujayra ichida kalsiy ionlari yig'iladi va ular sarkomerlarni qisqartiradi